Uyali aloqa vositasini ko'cha-ko'yda yaxshisi har kimga ham uzatmagan ma'qul. Yoki telefon raqamini o'zingiz terib, qo'lingizda saqlagan holda ovoz kuchaytirgich orqali suhbatlashib oling degan shart bilan mobil vositasini uzatgan afzal. Balki ana shunda siz o'z mulkingizni o'g'irlatishning oldini olgan bo'lasiz. 2017-yil bir yigit kursdoshi bilan birga sportga borib, sog'lom turmush tarziga amal qilardi, ammo u ma'lum muddatdan so'ng psixotrop dori iste'mol qilish oqibatida unga qaram bo'lib qoladi. Tabiiyki, dori ta'sirida miya faoliyati ishlamay, u o'g'irlik jinoyatiga qo'l uradi. Jinoyatchi poytaxtimizning Uchtepa, Shayxontohur, Chilonzor, Mirzo-Ulug'bek tumanlarida bir necha marta telefon o'g'irligi bilan bog'liq jinoyat sodir etib, o'zi o'g'irlagan mobil telefonlarni Toshkentdagi bozorlardan birida pullab keladi. Shuningdek, ushbu shaxs shahar ko'chalaridan o'tib borayotgan paytda qarshisidan chiqqan fuqarolarning telefonidan foydalanib olishini so'rab, go'yoki gaplashganday bo'lib, aldov yo'li bilan telefon egalarini chalg'itib, ularning uyali aloqa vositasini olib qochish bilan shug'ullanib kelgan. Hatto uning o'sha telefonlarni o'g'irlanmagan deb sotib yurgani ham ma'lum bo'lgan. Ammo qing'ir ishning qiyig'i bir kun chiqadi deganlariday, mazkur jinoyat Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan aniqlangan.